Bu bola ezvordi, hadeb reklama qilaverar ekan deyotgan bo'lsanglar, sizlar uchun reklama qilaveramiz, charchamaymiz. Bu yoqda yangi tovarlarimiz kelgan. To'rtta korobkamizda har xil modellarimiz kelgan. Bu yerda ancha muncha tovar keldi. Razmerlar hammasidan bor. Bemalol, qo'rqmang, sizga yetadi. Mana ko'rasizlar, ёлочка fason, orasidan темный оттенка si o'tgan. Лед цвет, uzunligi 70 santimetrli мех lar импортный. Qo'llari yechiladi. Qo'lini yechib olib, soatingizmi, bilaguzuvlaringizmi, nima bo'lsa taqib olib, bemalol ko'rsatib yuraversangiz bo'ladi mana shuni kiyib olsangiz. Fason juda ham chiroyli. Keyingi fasonimiz hamma biladi. Belbog'li fasonimiz. Ходовой model deyiladi. Buni ham qo'li yechiladi. Uzunligi 75 santimetrli, orqani yopib turadi. Uzun ko'ylak, shimlar bilan kiyib yurishligi zo'r variant, tavsiya qilamiz. И kelinlarga, qizlarga juda ham chiroyli rang ekan. Nima deyapti bu rang? Bo'ladimi? Chiroylimi? И mana bu modelimizdan kelgan cho'pon stil, yoqasi bunaqa cho'pon, bilasizlar, dodalarimiz cho'pon kiyib yurishardi-yu, ana shu narsani endi ayollarimiz uchun o'ylab topishibdi. Qo'llariga подсобил qilingan, uzunligi 75 santimetrli, toza bo'yalmagan, o'zini rangi oq. Umuman bo'yalmagan. Orqasida mana qarang, belini tortsangiz, beli ichkariga kirib ketadi. Juda ham chiroyli variant. Belinglar bo'lsa, belinglarni bitta tortsanglar, belinglarni yo'q qilib qo'yadi. И bu yoqda yengil narsa, yengilligimiz kimono stil, полный pastga qarab tikilgan, qo'llari ham полный pastga qarab tikilgan. Uzunligi 70 santimetrli, мех i импортный, mana juda ham quyuq мех, yaxshi мех. Скромный bo'lish xohlaganlar uchun mana shu narsamizni ham tavsiya qilamiz. И необычный turadi, kiyganingizda juda ham chiroyli turadi. Keyingi modelimiz капучино цвет bo'lyapti. Uzunligi 90 santimetrli, past yechiladi, kalta qilib kiysanglar ham bo'ladi. И qo'lni ham yechib kiysanglar ham. Keyingi modelimiz yana ёлочка, faqat rangi капучино цвет bo'lyapti. Belbog'li fasonimiz, рубашка fason, teglari овальный qilingan. Мех i juda ham kaltasi kelibdi lekin bitta ishoning, вообще quyuq ushlaganingizdachi, shunaqa paxtani ushlagandek bo'lasiz. Juda ham mayin kelibdi. Ranglari вообще chiroyli. Капучино цвет. Любой цвет li ayollarimizga tushib ketaveradi mana shu rang. Темный цвет deysizlar, ochiq цвет deysizlar, hammasidan bor. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Xayr, salomat bo'linglar. Turavering, qaytaymi?